Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar. Akalar, qo'zini toza hisorisini, zo'rini, eng chiroyligini o'zim boqaman degan akalarimizga, akalar, qo'ylarni liderlaridan, toza hisori, kashtan, simjullaridan xudo xohlasa hoji akam yetib kelgan. Akalar, hafta kuniga bugun chorshanba, sanamiz 30 aprel 2025-yil. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, Hoji akamning xonadonidamiz. Hoji aka, hormang. Umidjon, hormang. Zo'rmisiz? Nima qilyapsiz? Qo'zlar silayapsiz? Assalomu Buni alaykum. bori ushlasangiz maza qilib yuborasiz-da. Haqiqiy go'zallari kelibdi. O'zini qarang. Mashalloh. Quloq ham buti-buti. Mana akalar, idealini, zo'rini boqaman deganlarga, akalar, bir partiya qo'zini dahshatlaridan xudo xohlasa kelgan. Mana jonivorlar. Hammasi bir-biridan go'zal. Hoji aka, soni nechta buni? Bayda 28 ta. Qarang. Buni u 20 minut, 25 minut video qilamiz. Hop, Buni yengil bir 10 minut video qilamiz. Chiroyli qilib, ha? Ha. Mana aka. Yosh oyligini, bo'ylar, qulog'i butun toza qo'zilar. Hammasi qulog'i butun. Ha. Hisori qo'zilar ekan, lekin. Buni u otasi zo'r qo'zilar mana. Bu qo'zini qarang. Qaranglar. Quloqni. Mana. Mana jonivor, lekin zo'r. Haqiqatdan zo'r qo'zilar ekan. Baldoqlari ham bor. Bo'ldi, u tomonga o'tib ketyapti, so'rang. Soni nechta dedik, hoji aka, buni? Soni 28 ta. 28 ta. Bir qo'ra qo'zini haqiqiy hisorisidan o'zim boqaman degan akalarimizga, akalar, tarbiyalab katta katta qo'lasizlar. Xudo xohlasa, hozirgi olgan pullaringga Og'zidan o'tib ketyapti. Ana. Gap yo'q. Simjun hammasi. Simjun ekan. Tembol asosan bu narxi bor, yonadi. Beshtasini puliga bittasini sotasizlar, xudo xohlasa. Chiroyli qilib boqsizlar. Narxi zo'rmi, hoji aka? Narxi o'ta arzon. Olgan odam maza qilsin. Gap yo'q. Ammo qo'zilar haqiqiy havas qilib, maza qilib boqadigan qo'zilar ekan. Hop, bir partiya. Hoji aka, nechi puldan? Qarang, Umidjon, bugungi ilk partiya qo'y bor. Yana bir 15 tacha sovlig'im bor. Mana shu sovliqlari katta. Sovliqlar ham bor. Zo'r. Quloqlari uzun uzun sovliqlar bor. O'zini enini qo'yib olaveradi olgan odam. Ha, qulog'i but-butun. Buti butun. Ayting. Bu narxi bu 2,5, 24 emas. 2 million 100 mingdan bo'ldi. Toshkentda barcha joylariga, Samarqandgacha доставка qilib beraman. 2 million 100 ming. Ha, Доставка si ichida. Доставка ichida. Lekin kamiga hisob chiqmaydi. Kami yo'q, ha? Yo'q. Bo'lishi. Bo'lish taqalgan. Gap yo'q, mana. 2 million 100 ming so'mdan, akalar, qo'zini zo'rini boqaman deganlarga. Mana. Asal qo'zilar hammasi. Bu qo'zilar qarang. Haqiqiy cho'ttikilari kelibdi. Mana. Buni narxda uncha muncha odam bundan ilk narxda qo'zi bermaydi. Gap yo'q lekin. Молодец. Zo'r qo'zilar kelibdi. Qo'zilar qarang. Mana. Qaysi birini Ha, ushlab akalar. tutsangiz, вообще мощный qo'zilar. Hop, 2 million 100 mingdan 28 tasi, ha? Ha, hammasi. O'rtasini bo'lib olsa-chi, o'rtasini. O'rtasini olsa 22 dan olaversin. 2 million 200 mingdan. Ha. Gap yo'q. Mana. Haqiqiy, akalar, bosib yuboradigan joyi keldi. 2 million 100 ming so'mdan toza hisori, kashtan zo'rlaridan. 10 ta 5 ta qila olaman degan akalarimizga ham отдельно video qilib tashlab berasiz. Videolari bor. Videolari bor. 10 tasini videosi ham bor. Вообще ko'chatini olganman. Saralab ichidan. Ha, simjun Tanlab. variantlaridan. Gap yo'q. Bo'lmasam ikkinchi partiyani ko'rsataylik, hoji aka. Bo'ldi. Ketdik, akalar. Mashalloh, akalar, mana sovlig'ini birinchi bolasini o'zim olaman degan akalarimizga. Hoji aka, hammasi sovliq bular. Hammasi sovliq. Umidjon, qarang, buni qo'y qilib olaman degan aka ukalar o'zini enini qo'yib olaveradi. Quloqlari but-butun, ha? Buti butun. Gap yo'q. Mana, akalar. Bu sovliqlar qaranglar, bir-biridan go'zal. Alo. Alaykum assalom. Soni 15 ta. Soni 12 ta. 12 tami? Ha. Ha, 12 dona, akalar. Tepaqo'rg'onda mana Hammasi. Samarqanddan klientimiz ham keldi mana. Mana, akalar. Samarqanddan ham Ha, aka, klientlar keling, aka. kelib, mana qo'ylarni tanlab-tanlab ko'rib, yoqqanini olishyapti. Gap yo'q. Hoji aka, nechi puldan bo'ladi? Qisqacha чётко video qilaveraylik. Buni u yarim soat video qilamiz. Ha. Buni sovliq hammasi yoshi bo'ylari 65 tepasida, 70 ham chiqaveradigani bor. Hop, Hop, narxi вообще go'zal lekin. Narxini ayting. 2 million 250 ming osilmaydi shuni. Gap yo'q. Вообще Доставка da muammo yo'q, ha? Ha, доставка muammo yo'q. Qo'zlar dumbalari qarang, osilmagan, чёткий. Hammasi ideal ekan. Hammasi ideal, rangi ham toza qo'zilar. 2 million 2 million 200 dan baraka. 2 million 200 dan ketdi. Mana akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa yana bir 300 taga yaqin qo'zi keladi. Bemalol kelib o'zlaring yoqqan tanlab olaverasizlar. Hop, manzilimizni eslatib o'tib ketamiz. Namangan viloyati, Namangan tumanida Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibdi bu qo'zilar. Akalar, shunda telefon qilasizlar, nomerni qo'yib ketamiz. Aloqaga chiqsalaring, lokatsiya ham tashlab berishaveradi. Tevasiga kelib ham ko'rib tanlab olaverasizlar. Hammani chorvasiga, kasbkoriga Allohim baraka bersin. Hammani xonadonida bundan ham zo'rdan, bundan ham ko'pidan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Bittadan like ni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, addushi xursand bo'lamiz.